2025-yil Samarqand viloyatida millionlar o'yini hisoblanmish futbol yanada rivojlandi. Bunda ommaviy va professional bolalar, ayollar futboli raqamlar sonida 2 marta ortdi. Ommaviy futbol festivallari, bolalar o'rtasida o'tkazilgan musobaqalar, viloyat 2-ligasi va murabbiylar malakasini oshirish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar so'zimizning yorqin isbotidir. So'nggi 2 yil davomida viloyatda futbolni rivojlantirish bo'yicha keng ko'lamli samarali ishlar olib borildi. Maktabgacha ta'lim muassasalari va o'rta ta'lim maktablarida futbolning ommaviyligini oshirish bo'yicha bir qator festivallar va seleksiya ishlari olib borildi. Raqamlarga nazar tashlasak, 2024-yilda jami 30 ta musobaqa tashkil etildi va 16259 nafar ishtirokchi qamrab olindi. Ishtirokchilar orasidan 89 nafar futbolga iqtidori bo'lgan bolalar saralab olindi va futbol mashg'ulotlariga jalb etildi. 2025-yilga kelib esa raqamlar soni yanada ortdi. 36 ta musobaqa tashkil etilib, 19012 nafar ishtirokchi qamrab olindi. Seleksiya ishlari natijasida jami 102 nafar iqtidorli bolalar saralab olindi. Kelgusida ham viloyat bolalar futbolini yanada yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha kerakli rejalar va muhim tashabbuslarni ega surish bo'yicha bir qator ishlar olib borilmoqda. Bugungi kunga kelib zamonaviy futbolda murabbiylik sohasi kun sayin yanada rivojlanib bormoqda. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi va Samarqand viloyat futbol assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda viloyatda murabbiylik sohasini rivojlantirish hamda Osiyo futbol konfederatsiyasi tomonidan beriladigan murabbiylik litsenziyalariga o'qish bo'yicha so'nggi yillar mobaynida o'quv kurslari tashkil etib kelindi. D litsenziyasi uchun 2024-yilda jami 98 nafar, 2025-yilda 134 nafar mutaxassis o'qitildi. C litsenziyasi bo'yicha 2024-yilda 48 nafar, 2025-yilda 71 nafar murabbiy tahsil oldi. B litsenziyasi uchun 2024-yilda 5 nafar, joriy yilga kelib esa 7 nafar murabbiy tahsil oldi. A litsenziyasi uchun 2 yil mobaynida 3 nafar murabbiylar o'qitildi. Umumiy hisobda jami 213 nafar murabbiylar AFK litsenziyalariga ega bo'lishdi. Shuningdek, viloyatning malakali hakamlari so'nggi 2 yil mobaynida Superliga, Pro Liga, U21 va U19 chempionatlari, Birinchi liga va ayollar oliy ligasida samarali faoliyat olib borishdi. 2024-yilda Superligada 1 nafar, Pro Ligada 1 nafar, Birinchi ligada 3 nafar, ayollar oliy ligasida 1 nafar, U21 va U19 chempionatlarida 9 nafar tajribali hakamlar faoliyat olib borishdi. 2025-yilga kelib Superligada 1 nafar, Birinchi ligada 5 nafar, ayollar oliy ligasida 6 nafar, U21 va U19 chempionatlarida 12 nafar tajribali hakamlar faoliyat olib borishdi. Shu bilan bir qatorda O'zbekiston futbol hakamlar markazi tomonidan Samarqand viloyati hakami Sardor Hakimov Superliganing 15 ta o'yinida yordamchi hakam sifatida faoliyat olib bordi. Viloyat futbol assotsiatsiyasi tomonidan so'nggi 2 yil mobaynida ommaviy va havaskor futbolga alohida e'tibor qaratildi. 2024-yil 29 ta musobaqa tashkil etilib, 410 ta jamoa ishtirok etdi va 17157 nafar ishtirokchi qamrab olindi. 2025-yilga kelib esa raqamlar soni o'zgardi. 30 ta musobaqa tashkil etilib, umumiy hisobda 2041 ta jamoa musobaqalarda qatnashib, 27815 nafar ishtirokchi qamrab olindi. Har yili an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan Davlat xavfsizlik xizmati kubogi ham ajoyib natijalar bilan muxlislar qalbidan joy oldi. Xususan respublika bosqichida mini futbol bo'yicha Samarqand viloyatining Toyloq tumani yoshlari faxrli 2-o'rinda, qizlar mini futboli bo'yicha Jomboy tuman jamoasi faxrli 3-o'rinni egallashdilar. Shuningdek, Dinamo Women jamoasi ham Pro Ligada chempionlikni egallab, Oliy ligaga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Dinamo professional futbol klubi Superliga tarixidagi o'zining ajoyib natijasini yana bir bor qayd etdi. Yildan yilga rivojlanib borayotgan Samarqand futboli kelgusi yillarda ham yuqori pog'onalarga ko'tariladi degan umiddamiz.